Dersimiz devam etdi. Demek ki, ushbu dars usullari bilan mobil telefonlar uchun responsivligini qilib ko'ramiz. Demek mana mobil telefonlar ko'rib turibmiz. Yani mobil telefonlardan responsiv bo'lgandan keyin bizlarda mana bu searchimiz, userimiz va mana bu navbar menyu qismimiz ochiq turishi kerak ekan. Buning uchun nima qilamiz? Hozir nimaga o'tib olaman? Hop, keling. Qaytadan bitta sahifani refresh qilamiz. Hech narsa o'zgarmaydi va bu yerdan inspektga qaytadan kirib olamiz. Hop. Demek qarab turing, bizda 768 pikseldan kichik ekranlarda qilishimiz kerak buni. Buning uchun nima qilamiz? Xo'p, VS kodimizga o'tamiz. Bu yerda demak biz mediaga o'tamizda, bu yerda kodimizni yozishni boshlaymiz. Xo'p. Demak, navbar qismimiz, navbarimizni menyu qismi. Xo'p, hozircha display nam berib ko'raylik bitta. Display nam. Saqlanib qilaman. Xo'p, ko'ramiz natijani. Demak, mana bizlarda menyu qismimiz o'chdi. Xo'p, buni kattalashtiradigan bo'lsak, mana qaytadan ko'rinadi. Demak, endi biz mana bu searchimiz bilan userimizni ham shunaqa ko'rinishga keltirishimiz kerak. Buning uchun mana buni davomidan virgul qo'yamizda. Ampersand search. Hop, saqlayin qilaman. Demak, mana searchimiz ham o'chdi. Endi va ampersand user deb yozaman. Hozir bu bizlarda ishlamaydi, sababi mana ishlamadi. Sabab biz bunga navbar user deb berishimiz kerak userimiz o'ziga. Demak, mana bu yerda mana userimiz bor. Bunga yana bitta class tariqasida navbar user beramiz. Saqlanmaydi. Hop. Demak, mana o'chdi. Hop, ana endi sizlar bilan hozir bitta narsani ko'rib olamiz yana. Hop, bu yerda biz logotipimizga ham o'lchamini berib ketmaganmiz. Shuni hozir ko'rib olamiz maketimizdan. Hop. Hop, keltirilsin deb bosaman. Demak, bu yerda logotipimizni tanlab ko'raman. Hop. Demak, 177 piksel ekan. Demak, biz hozir mana shu logotipimizda o'lchamini yozib ketishimiz kerak. Bu yerda header sasda misol uchun. Hop, bu yerda yozilgan ekan. Adashmasam, o'tgan dars yozgandik. Hozir xayolimda yozilmagandek tuyulgandi. Hop, davom etamiz. Endi biz keyingi qiladigan ishimiz sizlar bilan. Hop, maketga o'tamiz. Hop, keltirilsin deb bo'lsa, hozir ozgina kichiklashtirib olib. Bu yerda mana bu uchtalik button menyumuzda yasab olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz demak userimizdan keyin hosil bo'lishi kerak bu. Demak, HTML failga o'tamizda. Demak, bizda userdan keyin. Hop. Bu yerda userni hop, userimizni yopilgan enterdan keyin bo'lishi kerak. Demak, mana bu yerdan bo'lishi kerak. Buning uchun nima qilamiz? Hop, bitta button ochamiz. Button. Hop, demak, unga class berishimiz kerak bo'ladi. Class nima deb berishimiz mumkin? Misol uchun menu button, menu button va yana bitta class berib qo'yamiz. Bunga misol uchun yuqorida navbar topda ichida joylashgani uchun navbar top menu button deb nomlab qo'yamiz. Menu button. Mana ko'rinishda endi mana bu yerda 3 ta chiziqchadan iborat bo'lganligi uchun bunga shunchaki span spanning ichida biz yana class berishimiz kerak bo'ladi. Menu button line deb nomlaylik. Keling, menu button line va shundan bizlarda 3 ta bo'la qolsin. Xo'p, mana 3 tani tashlab oldik. Xo'p, buni sozlab olamiz. Endi bir marta saqlayin qilamiz. Demak, mana bizlarda bu yerda chiqdi. Hop, endi bizlarda bu faqatgina o'sha responsive bo'lganda ishga tushishi kerak. Mana bunaqa desktop holatda ishga tushmaslik kerak. Buning uchun biz nima qilamiz? Hop, buning uchun biz umumiy headerimizga o'tamiz. Headerimizga o'tib bu yerda bizlarda hop, navbar menu button deb nomlagan edik. Navbar navbar top menu button. Bu yerda yozishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, shunchaki ampersand ampersand menu button
Buna display nan qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi, display nan. Ya'ni bu desktop holatlarda ko'rinmasligi uchun. Demak, sizlarda hozir baribir bu yerda ko'rinib turibdi. Xo'p. Bu yerda xo'p, hozir navbar top. Mana bunu olaman. Xo'p. Keltiril X qildim. Va mana bundan keyin tashlab qo'yaman shuni. Xo'p, keltiril. Xo'p, hozir qaytadan yozaylik shu yerdan. Demak bizlarda ampersand demak menu button va bu yerda display none. Display none. Saxlanib. Demak bizlarda nimagadir. Hop, bu yerda hozir saxlanib qildim. Mana bu yerda chiqib qolyapti. Shunisini ko'rishimiz kerak. Hop, demak bu yerda bizni navbar topimiz navbarni ichida joylashgan va searchimizdan keyin joylashgan. Hozir agar biz header sasda turibmiz, to'g'ri. Demak, bu yerda navbar top bunaqa bo'lsa, navbar top menu button bo'ladi shunaqa ko'rinishda. Demak biz hozir bu yerda CSS HTMLimizda xato yozmadik. Navbar top menu button. Bu yerda esa menu button yo'q, to'g'ri yozdik. Xo'p, lekin hozir bu yerda bizlarda xatolik ko'rsatmoqda. Buni ishlatishimiz uchun nima qilamiz? Xo'p. Bu yerda hozir Azure pastroqqa tushib ko'raylikchi. Search. Demak demak bizlarda hop navbar top va bu yerda ham navbar top. Bu yerda nimagadir xato ketmoqda bu. Hop, saxlanib qiladigan bo'lsam, demak bizda mana bu button ko'rinib qolyapti babat. Hop, bu yerdan navbar searchdan keyin bu yerga qo'ysam navbar menu button bo'lib qoladi shunda. Agar mana buni o'chirsam, top deganini o'chirsamda bu yerda navbar menu buttonni o'zi qolsa, bitta saqlanib qilamiz. Hop, mana bu yerda ham bitta tag chizib qo'yib keyin saqlanib qilaman. Hop, bu yerda header sasga o'tamiz endi va bu yerda navbar. Hop, navbardan keyin menu button. Hop, endi brauzerda ko'raylikchi. Mana endi yo'qoldi. Demak bu yerda biz xato yozib ketgan ekanmiz. Bu yerda navbar menu button deb yozishimiz kerak va bu yerda header sasimizda endi mana bu umumiy nimasi navbar, bu yerda navbar topdan keyin mana ampersand yana navbarni bildiradi. Navbar menu button shunda display nan holatda turadi. Demak bu bizlarda desktop versiyalarda o'chiq turishi kerak bo'ladi. Xo'p, demak yanada yaqinlashtirgan vaqtda mana bular ham o'chdi. Ana endi keling sizlar bilan biz ekranimiz kichik bo'lgan vaqtda logotipimizda o'lchamini yana bitta ko'rib olaylik. Xo'p, hozir biz tabletda ham shu nimamizni ko'rib olaylik. Tablet. Xo'p, buni belgiladim. Demak 132 piksel. Demak bu 768 piksel bo'lgani uchun. Xo'p, demak bu yerda mediaga o'tamiz. Mediaga o'tdim. Demak bu yerda max viz 768 bo'lganligi uchun, demak konteynerdan keyin yozib qo'ysam bo'ladi logo. Demak max viz, demak 132 piksel. Saxlanib qilib qo'yamiz, ko'ramiz. Demak hozir bu yerda yana xato yozdik, chunki mana bu yozganimiz bularga ta'sir o'tkazdi. Xo'p, bundan xo'p, biz konteynerimizni ichida joylashgan mana bunaqa qilib qo'ysak saqlanik. Shunda manimcha endi o'xshashi kerak. Ha, hozir bizda bu yerda logomizni o'zgarmaganligi sababi biz mana bu settingsda umumiy imijga max vizga 100% qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shundagina o'zgaradi. Sababi bizlarda hozir logo deb nomlaganimiz bu yerda qani edi u?
Mana logo deb yozganimiz faqatgina bu enterga ta'sir o'tkazish kerak bo'ladi. Biz esa mana bu imageda o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Bu imageda max visni 100% ga tenglashtirib qo'ysak, shundagina o'zgaradi. Xo'p, saqlanib qildim. Xo'p, ana endi ekranni ozgina kichiklashtiramiz. Mana logotipimiz endi kichiklashdi. Xo'p, ana endi sizlar bilan keyingi qiladigan ishimiz biz. Xo'p. Bu yerda mana bu uchta chiziqchani o'lchamlarini olishimiz kerak bo'ladi. Demak, kattalashtiraman. Xo'p, belgiladim. Demak, bizlarda rangi, demak, viz heightlari 16 piksel va 1 pikseldan iborat ekan. Buning uchun nima qilamiz? Menu, demak, bizi xo'p. Demak, media sasga o'taman va mana bu yerdan davom etamiz endi. Xo'p, demak, bizlarda mana bu yerdan davom ettiramiz. Hop, demak menu bu menümüz bizlerde klasımız bo'lyapti, doğru. Va keyin biz o'sha ampersand button yani menu button va bunga misol uchun biz ana endi sizlar bilan nima qilsak bo'ladi. Hop, menu button ichida va bizlarda line bor. Hop, line. Keling, mana shunga birinchi stil beraylik. Viz 16 pikselligini hozir ko'rdik va height 1 piksel edi. Height 1 piksel va background colorimiz bizlarda 3 3 3 da adashmasam. Hop, maketga o'tamiz. 3 3 3 bu bizlarga mana bu yerda nomlab qo'ygandik variables da. Demak, bizlarda 3 3 3 text colorga teng. Hop, bu yerda demak text color deb yozib qo'yamiz. Bir marta saqlayn qilamiz. Natijani brauzerda ko'ramiz. Hop, bu yerda hozir bizlarda ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Hop, ana endi biz qiladigan ishimiz. Demak, mana bu buttonni o'ziga berishimiz kerak bo'ladi stil. Demak, display flex. Display flex beramiz. Hop, display flex. Align items center, align items center, justify content space between. Saqlayn qilib bitta ko'raylikchi. Demak, hozir bu yerda yana ishlamayapti. Xo'p. Hozir stil berishda davom etamiz. Hop, maketimizga o'tib. Demak, mana bu umumiy o'lchamini ko'rib olaylik. 16 pikselga 11 piksel ekan. Xo'p. Demak, 16 pikselga 11 piksel. Buning uchun biz mana bu yerda visga 16 piksel va heightga 11 piksel beramiz. Hop. Heightga 11 piksel. Saqlanib. Demak, bu yerda ham hozir nimadir ko'rmayapti. Hop, bu yerda bitta nimamizga o'tamiz. Bitta narsani ko'rib olishimiz kerak. Bu yerda demak, hop, menu button. Menu. Bu yerda bizlarda hozir hop mana bu menu bu yerda ampersand menu bo'lmasmidi? Ampersand menu va o'shani ichida saqlayn qilamiz. Yo'q, ampersand menu bo'lgandan keyin buni ichida bizda navbar button. Demak, biz mana buni nima deb nomladik? Menu button deb nomladik. Menu button bo'lganligidan keyin hop bu yerda bu menu button bo'lishi uchun mana buni o'zi alohida klass bo'lishi kerak. Bu klass bizlarda hop bu tashqarida bo'lishi kerak. Tashqarida bo'ladigan bo'lsa buni ham tashqariga chiqarishimiz kerak biz ozgina. Va mana bu elementlarda ham bittadan orqaga qaytaramiz. Hop, bularda ham va mana bularda ham qaytarib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hop, saqlayn qilamiz. Endi bir marta qaytadan ko'radigan bo'lsak, mana bizlarda endi chiqdi. Hop. Hop, hop, hop. Demak, ana endi mana bunga battanimizga yana stil berishda davom etamiz. Demak,
Az bize de border bo'lib turibdi. Borderni nima qilib qo'yamiz? Border. Borderga nima qilib qo'yaman va keyin bu yerda menu button, mana bu menu bo'lsa, bu menu button, bu menu buttonni ichidagi line, ya'ni mana bu bo'lib turibdi. Xo'p. Demak, mana bunaqa ikkita chiziq qilib qo'yaylik. Bizlarda yaxshiroq ko'rinishi uchun saqlan qilib qo'ydim. Va media sasga o'tib, ana endi sizlarda ishlash kerak. Mana chiqdi. Sababi hozir mana bu yerda ikkita chiziq yozib ketgan ekanman. Bu yerda esa bitta chiziq mana shunaqa kamchiliklar ham kuzatilib turadi. Xo'p. Demak, ana endi keyingi qiladigan ishimiz, demak, maketimizga o'tamiz. Demak, uni backgroundi oq bo'ladi. Xo'p. Demak, background beramiz bunga. Background, background color, background color. Light deb nomlab qo'ygandik. FFF ni saqlanib. Xo'p. Demak, mana bizlarda hozir bu ishladi va kim flex flex direction ham berib ketaylik. Mana shu yerda flex direction. Flex direction column. Column saqlan qilamiz. Ko'ramiz. Demak, mana bizlarda chiqdi. Xayriyat. Chiqarib oldik. Xo'p, kattalashtirib, kichiklashtirib ko'ramiz. Mana chiqdi. Xo'p. Keling, ana endi mana shu battonimiz ustiga borgan vaqtda kursorga pointer berib qo'yamiz. Ya'ni mishga borgan vaqtda qo'lchaga o'zgaradi. Mana qo'lchaga o'zgaryapti, ko'rib turibsiz. Xo'p. Mana hal qildik sizlar bilan. Xo'p. Mana endi keyingi qiladigan ishimiz. Xo'p, buni yanada kichiklashtiramiz hozir. Demak, mana o'xshata oldik. Xo'p. Buni ozgina kattalashtiramiz. Ana endi mana ko'rib turibsiz. Buni o'zingiz bemalol boshqa brauzerlarda ochib ko'rishingiz ham mumkin. Xo'p, mana chiroyli ko'rinishga keldi. Xo'p. Qarang, endi biz mana hozir ekranimiz kichiklashgan sari mana logotipimizni bitta ko'rib olaylik. Logotipimiz o'lchami responsive holatda nimaga teng bo'lar ekan? Xo'p. Ustiga 2 marta bosaman. Demak, 99 piksel. Demak, 99 piksel bo'lishi uchun biz yana bitta media yozishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda buni davomidan media. Xo'p, max biz aytaylik 576 pikselga teng bo'la qolsin. 576 piksel. Xo'p, hozir bitta pastga tashlab olamiz. Xo'p. Mana shu ko'rinishda. Xo'p, ana endi buni ichida o'sha logotipimizga vizini 96 pikselga tenglashtirib qo'yamiz. 96 piksel. Saqlaning. Xo'p. Demak, qarab turing unda. Xo'p, kattalashtiraman. Demak. Mana. Mana o'zgardi bizda. Xo'p, hozir bu yerda. Brizi 32 pikselda turibdi. Yaralmagadir. Xo'p. Bu yerda hozir buni aniqlashtirib olamiz. Demak. Logo. Demak, logoga biz 96 piksel berdik. Bu yerda, xo'p. Bu yerda 177 piksel, mediasas mana bu yuqoriroqda logomizga maxvis berilgan ekan. Bunga ham maxvis berib qo'yaylikchi. Maxvis. Maxvisga 96 piksel saqlanib. Demak, kattalashdi. Xo'p, hozirgi o'lchami bu yerda 132 piksel. Demak, 132 piksel, buni kichiklashtiramiz yana 500. Xo'p, hozir bu yerda o'zi demak 576 piksel va logotipda o'zi viska 96 emas edi, adashmasam bu yerda 99 piksel. Xo'p, buni o'chiraman. Bunga 99 yozamiz, saqlanib qilamiz. Saqlanib bo'ldi. Bizlarda xo'p. Demak, bu yerda nimagadir o'zgarmadi logotipimizda o'lchami. Faqatgina o'sha 132 piksel berib qo'yganimiz bo'yicha turibdi. Xo'p, mana bu yerda buni belgiladim. Bu yerda demak
Bizlerde 100 99 piksel. Mana bu yerda mana ana endi kichiklashdi. Demak biz hozir bu yerda medianı xato yozdikmi? Medianı. Yo'q, xato yozmadik, to'g'ri yozdik. 576 piksel logoga 99 piksel berib qo'ydim shunchaki. Xo'p, bu yerda demak. Media Max Viz. Bu yerda hammasi to'g'ri yozilgan. Logoni o'ziga ham to'g'ri yozdim ben. Maksimizga 576 piksel va bu yerda mana inspektor orqali qilib ko'rsam o'xshadi, lekin narigi tarafda yozgan vaqti o'xshamadi. Keling, mana bu yerda logo image deb berilgan ekan. Klass mana shu klassni o'ziga berib ko'raylik. Xo'p. Logo image. Saxlayn qilamiz. Demak, refresh qilaman. Ana endi o'zgardi. Mana ko'rib turibsiz. Xo'p. Sababi men yana mana bu logo degan klassga stil berib yotgan ekanman. Tugadi deydi shu yerda. Xo'p, demak, mana bizlarda o'xshadi hammasi. Mana bu demak desktop holatdagi kichiklashtirib kelaversak o'zgarishini ko'rib turishingiz mumkin. Mana logotipimiz ham o'zgarib bormoqda mana. Logotipimiz ham kichiklashdi. Mana ko'rib turibsiz. Chiroyli holatga keldi. Xo'p, demak, ana endi biz qilgan ishlarimizni siz bilan komment qilsak bo'ladi. Xo'p, buning uchun hammasini saqlayn qilganmiz. Source control'ga o'taman, changes'ga plus'ni bosaman va bu yerga yozaman endi create shunchaki mobile responsive to mass for header va comment qilamiz. Qilganimizni push qilib qo'ysak ham bo'ladi. Ketdi GitHub'ga. Xo'p, ketdi mana. Demak, ushbu darsimizda sizlar bilan mobil telefonlarimiz uchun responsivligini qilib ko'rdik. Keyingi darslarda ko'rishguncha.